Chiroy bordir menda, nexia baribir legenda. Sotolmaydi buni. Bu o'zini o'zi reklama qilib yotibdi. Buncha sabrsizsiz, hozir bittada sotadi, tog'a. Va срочно sotishim kerak, pul kerak menga. Nexiyadan oling, yana boshqa. Nexia emas, Nexia. Ha, Nexia. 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 Qo'ylarga kerak ko'tan, Nexiada bor metan. Qo'tan deydimi bu? Qo'tanga nima bor? Ha. Ha, menga konkret ma'lumotni ayt, soat ya pul kerak ha. Nomer qo'y, telefon qilsang bo'ldi menga. Ha, ne qo'tan deydi? Qisqa raqamlarga ma'lumot qilib ayting, telefon qiling. Bir sutka o'tdi. Itam telefon qilgani yo'q mashina so'rab. Sen aktrisa, aktrisa deysan. Ey bola, kechagi videoni o'chirib qo'ydi. Kim edi endi bu? Kimsan sen? Uni sevgilisi bilaman. Seni deb sevgilim buzilib ketyapti, tushundingmi? Hech sevmay o'lsanlar, pismiqchalar. Shular ham sevishyaptimi? Bu yoqqa. Sevgi nima? Sevgi, sevgi nima? Sevgi armonmi? Ya baraqal armonmish. Sevgi bu armon.